Alo. Alo. Assalomu alaykum Ne'mat aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kimni tanimadim uzr. Men sizni Ashaddiy muxlisingizman. Men sizni kuzatib boraman Telegramda, TikTokda, YouTube kanallarida kuzatib boraman. Ismim Barchin. Shu iltimos bilan telefon qilgandim. Ismingiz nima deysiz, opa? Boshqa ovozga gapiring. Yaxshi emas. Ismingiz nima dedingiz? Ismim Barchin. Aha. Shu men haqimda bir qo'shiq yaratasizmi deb so'ramoqchi edim. Ha, yarataman, lekin tez kunlar bitik uzoqroq ketadi u. Bana she'rini yozishim kerak, musiqani yangilashim kerak, studiyaga borib, bir chiroyli bir anaqa qilishim kerak. Shu ayliq haqida bir Barchin deb qo'shiq yozing. Iloji bo'lsa yettaroq yozing. Ya iloji bor, lekin sal kechikroq ketadi, qo'shiq kechikroq bana yaraladi qo'shiqni. Bilmayman, 7 oydami, 8 oydami. Endi qaysi kunlarda yaraladi bilmayman. Bir oy 2 oyda yaralmaydi. Men studiyaga boraman, mana musiqani zakaz qilaman. She'rni bir shoirlar she'rini olib kuyish tushiraman. Chiqib chiroyli qilaman-da. Ko'ngildagidan ziyod qilib chiqaraman-da. Bomba ketadi. Iloji bo'lsa bir chiroyli qilib chiqaring. Ha, Barchin demayku, Barchin oy deymi? Qaysi ma'qulroq? Barchina desa chiroyliroq chiqadi-da. Barchin oy deb chiqaring qo'shiqni. Ismim Barchin. Ha, agar o'sha Barchin oy degan so'z to'g'ri kelsa chiqaraman, bo'lsa Barchin deb chiroyli qilib chiqaraman-da, Barchina deb chiqaraman-da. To'g'ri, mening muxlislarim ko'p. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da, Telegram'da ko'p-da. Har analar muxlislar like bosadi. Ma'ni nomerimni qayerdan oldingiz, opajon? Ha, anaqaga qo'ygan ekansiz-ku, men sizni anchadan beri kuzatib boraman. Ha, Shu Instagramga nimalarga qo'ygan ekansiz, o'shandan oldim nomeringizni. ha, to'g'ri. Instagramga qo'yganman, nomerimni qo'ygan to'g'ri, 100%. Mayli, Ne'mat aka, sog' bo'lasiz. Mayli, salomat bo'ling. Iloji boricha shuni chiqaring. Xo'p, chiqaraman. O'zi bilan 8 7 oydan zo'r chiqaraman-da. Mayli. Sog' bo'ling, salomat, rahmat, aytib berishim. Xo'p, mayli.